Hozirgi kunda hayotimizni mobil telefonlar va ilovalarsiz tasavvur qilish qiyin. Bunda esa Androidning alohida muhim o'rni bor. Assalomu alaykum. Ismim Xurshidbek, PTP Academy'da mobil development bo'yicha mentorman. PTP'da yangi bir kurs tashkil qildik. Bu kursimizning nomi esa Android App Development. Bilamizki, Android ilovalarini Java tili orqali ham, Kotlin tili orqali ham yaratsa bo'ladi. Agar kompaniyada qilingan proyekt Java bo'yicha qilingan bo'lsa, Java bo'yicha davom etadi, Kotlin bo'yicha qilingan bo'lsa, Kotlin bo'yicha davom etadi. Demak, biz mobil developer sifatida ham Javada, ham Kotlinda mobil ilovalarni yarata olishimiz kerak. Agar siz Android developmentni bir vaqtda ikkita tilda o'rganishni xohlasangiz, bu kursimiz aynan siz uchun. PTP Academy bilan qoling, xalqaro dasturchilar safida bo'ling.